Assalomu alaykum, hurmatli Ziynat kuzatuvchilari. Bugungi avzorimiz Matalkada. Uyimizning avzori bilan sizlarni qisqacha tanishtirib o'tamiz. Eshikdan kirishimizda kattagina hol. Mehmonlar uchun xona. Chiroyli abo'ylar qadab qo'yilgan. Abo'ylarni qadab ham qo'yishgan. Eshiklari MDF eshik pollari laminat. Oshxonamiz, duh konturlari bor. Undan keyingi xonamiz sanuzel. Va so'nggi xonamiz yotoqxona. Uy egalari jihozli va jihozsiz holda kelishiladi. Uyimizning hozirgi narxini 33 ming AQSh dollari baholanmoqda. Kimgadir qiziq bo'lsa, quyidagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling, sizlarni kutamiz. Ziynat, ishonch va sifat.